Barchaga salom. Bu yana sizlar bilan Temur Brat. Ko'pchilikka mana shu savol qiziq bo'lyapti. Meni o'zimni YouTube kanalimda nomi Temur Craft. O'zimni o'ynab turgandagi ismimni nomi Temur Brat. Unutmanglar shuni. Emasam boshladik. Tur, maktabga kech qolyapsan. Voy, nima bo'lyapti? Maktabga kech qolyapmanmi? Voy, o'zi shu maktab. Nima yapmibdi? Tayyorgarligimni ko'raychi. Ko'ylak bilan shunda olamiz. Ana ko'ylaksham va endi poyabzalni ham olamiz. Telefonni olib ketmagan. Telefonni avvalroq bagarga oyim bilmaydi. Kechirasizlar, buni men maktab deb yuboribman. Bu aslida maktab emas. Bu videomiz nima haqida? Nima edi ismi? Bolalik haqida. Kechiringlar. Maktabga kech qolyapman. Nonushta oldingmi? Nonushta? Yo'q, olmabman. Shuning uchun nonushta yo'q-ku. Pul olyapman. Pul olyapman. Yo'q, yemishlarni yetmaydi. Turning ham menga yetadi. Bo'pti, esadaman qaytib olgin. Mayli. Kompyuter. Maktabga ketyapmiz. Maktab shoxlanadi. Voy, oyog'imni urib oldim. Ish qilib kech qolmagan bo'lsam bo'ldi. Ustoz kirish mumkinmi? Kirasan-da endi kech qolganingdan keyin. Mayli. Ustoz, bugungi mavzu nima? Bugungi mavzumiz meni ismi matematikadan kasrlarni noto'g'ri kasrga aylantirish. Ajabmikan. Yo'q. Sindirib qo'ydim. Kim sindirdi derazani? Kechiring ustoz, men bilmasam sindirib qo'ydim. Tez oldimga kelchi. Oy, cho'kiladi. Do'stlar, hozir haqiqiy janjalni ko'rasizlar. Ustoz Hamroyevdan ham battar. Nima, sen meni aynagimni sindirding? Senga emas meni aynagimni sindirish. Bu direktor bergan aynak. Men direktorga aytsam, inangga tiqib uradi. Pastga qara, men gapirganda pastga qara deyapman. Men sen meni gapirganda tepaga qarashing kerak. Tepaga qara, sen tepaga qara. Men ko'zlarimga qara. Men gapirganda sen ko'zlarimga qaray olmaysan. Tezda menga qara. Kechiring ustoz. Mayli, kechiraman. Keyingi safariga umuman kechirmayman. Voy. Ko'rdingizmi? Yazamiz. Yazdik. Ustoz, burchaga chiqib kelaveramiz.
Ha, chiqib kelaver. Uzoq qolib ketmagin. Ketamiz. Go. Qochib ketamiz. Qochib ketamiz. Qochyapmiz maktabdan. Maktabdan qochyapman. Ishqilib ustoz bo'lmasin-da. Endi oyimga nima qanaqa qilaman? Hamda hech narsa o'rmadim-ku. Maktabdan voqlab ketibsanmi? Vaqti tegadi-da. Endi o'ynagani chiqsam ham bo'ladi. Telefonda o'zim bilan olib olaman. Baliqovga borishim kerak edi. Oya, baliqovga bora olaymi? Ha, boraver, lekin ekinlarni yig'ishtirib ket. Mayli, ekinlar bo'lsa ekinlarda. Ana ekinlarni yig'ishtirib qo'yaman-da, keyin baliqovga boraman. Aka chiqyapti. Bo'ldi. Endi qaytarib ko'rsam. Qaytarib eshitdim. Buni oyna berib qo'y. Ekinlarni olib keldim. Endi baliqovga ham borsam bo'ladi. Baliqovda meni kutibdi. Bu sizga nimani eslatyapti? 67. Ekzamen. Mana atalab qoldim. Bolalar bilan futbol o'ynab ketaymi? Hamma futbol o'ynab ketamiz. Men qalaysan, Shokir? Ekanamizga hammasi o'ynaymi? Ekanamizga hammang o'ynaysanmi? Biz o'ynamaymiz. Biz o'ynamaymiz, senlar kuchlisan. Ha, bo'pti, biz men baliqovga keldim. 1 2 3. Gol! Ha, gol. Ana endi ketdim. Bo'pti. Oy. Ana endi baliqovga kelamiz. Oh. Ben cho'milib olardim. Bahanda cho'milib olaman. Yani baliq kelarmikan? Qani baliq kelsin-da. Balıktan yakında. Qani ketdim, cho'milib olaman. Bolalar ketdim, bolalar bilan cho'milaman. Bolalar bo'lgani yaxshi. Har holda o'zim cho'milmayman. Ana bolalar. Qalaysizlar? Qalaysan, Sarvar? Yaxshiman.
Ketdi, cho'milamiz. 1, 2, 3. Kim ko'p sutida turish o'ynaymizmi? Ha, ketdi. 1, 2, 3. Oh. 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 Kecham tushibdi-ku. Uyga bormasam bo'lmaydi. Ayam so'kadi. Oyim. Oyim so'kmasligi kerak. Telefon qilyapti. Oyim telefon qilyapti ekan. Alo. Qayerlarda yuribsan? Qani tezda uyga qaytchi. Ha, mayli, uyga qaytyapman. Voy, oyim o'ldirishi aniq endi. Yo'q, endi ham oyimdan o'laman. Qani tezda joyiga yotchi. Voy. Bolam do'konga boribchi. Albatta do'konga borib kelaman. Nima olib kelay? Senmi? Senmi? Sen bitta xolmi? Tovuq go'shti, keyin bitta go'sht, keyin tuxum, 5 ta tuxum, keyin bo'ldi shular. Ha. 5 ta zumra tug'ilgan. 10 ta. O'sha mabodo. Mayli, olaman. Ana 10 ta bo'ldi. Bo'pti, ketyapman. 67. Suvga itarib yuboraymi Shokirni? Ha, qalaysan Shokir? Voy, nimaga? O'zim ham suvga tushib ketdim. Voy, nimaga suvga itarib yuborasan? Ha. Nima? Ketdim. Oysil chaqilib kelmasin. Sotuvchi. Qaravering. Sotuvchi. Baging. Men bitta xom go'sht, bitta xom go'sht, bitta o'sha molda xom go'shti va men 5 ta nima olmoqchiman. O'sha tuxum. Nech ming bo'ladi? Sendan 5 ta zumrad bo'ladi. 6 ta deganim. Mayli, 6 ta bo'lsa 6 ta. O, zo'r bo'lyapti ekan va 7 ta zumradga nechta oltin olma beradi? 5 ta oltin olma beradi. Oltin olma ham bo'lyaptimi? O'g'ri, baribir oyim bilmaydi-da. 5 bo'ldi. Baribir oyim bilmaydi-ku. Endi uyga borishim kerak. Yo'q. Endi abid bo'lsin tezroq cho'milgani bo'lardim. Narsalarni olish esdan chiqibdi-ku. Voy. Endi uyga ketib kelamiz. Narsalarni olish esdan chiqibdi. Olaver. Bitta xom go'sht va
Bitta olmani qarzga olib turibman-a. Mayli, olaver. Voy. Endi kechagina shunaqa bo'lishi hech kimga yoqmasa kerak-a. Albatta sizlarga ham yoqmaydi bunday bo'lish. Men senga hech narsa yoqmadimi? Ana oyi olib keldim. Endi tezroq. Oyi men o'ynab kelyapman-a. Mayli, o'ynab kelaver. Ketdi, endi o'ynashga boramiz mana nihoyat. Men o'ynamasdan cho'milib kelaman. O bola o'ynayapti. Sigirni nima bor? Sigir boqishga. Maydonimiz ham bir g'alati-da. O'larlar bosib ketgan. O'lar bosgandan sigir ham keladi. Ketdim ya bolalar. Bolalar bor ekan. Ketdim bolalar bilan. Voy. O Sardor, qalaysan? Kim deydi tushunamiz. Yo'q, men cho'kib ketyapman. Yo'q. Yordam. Yordam ber, Sardor. Mana hozir, mana. Tezroq qirg'oqqa chiq. Hozir. Qirg'oqqa borishim kerak. Yordam. Rahmat Sardor. Sardorimizni qani? Rahmat, senga kattakon rahmat. Endi mashaqda sekinib ketaman. Voy, sog' bo'lganda. Uyga borishim kerak. Ko'p o'ynavordim menimcha. Kechirasizlar, reklama chiqib qoldi. Shu joydan davom ettiramiz. Uyga borishim kerak. Onam so'kmasa bo'ldi endi. So'kmaydi, men so'kadi. Ana o'sha yerdan yurishni yaxshi ko'raman-da, shu oraliq joylar. Ketdi. Oyi. Yaxshimisiz? Qarmoqni ham so'li. Ketdi. Endi kompyuter o'ynayman. O'ynayman. Mana do'stlar, o'z videomiz ham nihoyasiga yetdi. Sizning ham yoshingizda shunday bo'lgan bo'lsa, like bosing.